Assalomu alaykum YouTube ishqibozlar. Xudo xolasa mana Tojikistonga Abdulla Reis bilan birga ketyapti. Abdulla aka assalomu alaykum. Tashakkur sizlarni qadrdonlar. Sog'-salomat bo'linglar. Ertaga Xudo xolasa Tojikistonga hammalaringizga omadlar yor bo'lsin. Duo qilib qo'yingizlar qadrdonlar. Xudo xolasa omad. Mana hozir chegaradamiz. Tojikiston tomonga o'tsak yana video chaqiramiz. Akalarimiz omonmiz mana. Biz bilan ketyapti akamiz ham.